شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي وحصن الحصين. وأمن حياتي وخير الدليل إذا تهت يوما مع الحائرين. فقرآننا هدينا والحبور وبشر يسلي الفؤاد الحزين. وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Hürmetli qardaşlar, biz bugün Sura Baqara'nın 162. ayetine geldik. İlgirki ayette Allah Subhanahu ve Taala insanın kalbideki açgözlük meselesini ortaya koygandı. Yani bunu ilgirki ayetdeki bir qism buyruq, ta'limotlar va qiziqtiruvlar orqali chiqim qilgan kishininki qandaqdir o'zining ilkida bor bo'lgan imkoniyat yoki boyliqlarni zoya qilib o'tganlik bo'lmaydiganligi, balki buni hassalab qaytiradigan bir zotga qarz berganlik bo'ladiganligi, bu orqali o'zining turmushining huzurining saqlanganligi, jamiyatning tangpungligining saqlanganligini ilgirki oyatda tilga olgandi. Endi bugungi oyat şu ilgirki oyatning oxirisi 262. oyat mazmun jihatda şu iqtisodni, imkoniyatni qo'limizda bor bo'lgan Alloh bergan rizqlarni boshqalar bilan o'rtoqlashgan vaqtda diqqat qiladigan ba'zi nuqtalar, buningki oqibatidan ansirash masalasiga qarata Alloh subhanahu va taolo tushunchalarni berib bayon qiladi. Tavatu astaizu billah. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ayetning qisqacha tarjimasini qilsak, o'zining mol mulklarini Alloh yo'lida sarf qilib, shu sarf qilgan chiqimlariga, hajlagan yo'llariga hech qanday bir minnat va aziyatni ergashtirmaganlar. Ya'ni mayaqdan hajlab, keynidillar boshqalarga minnat qiladigan yoki aziyat beradigan, boshqalarning qalbini qiradigan bir ishlarni qilmagan kishilarningki ajri Robbining qo'shida bo'ladi. Bular o'zining kelgusidan hech ansirash, qo'rqish bo'lmasin bo'ladi. La xavfun alayhim va lahum. Hech ansirash yo'q, hech qo'rqish yo'q bularga. Endi bu yerda Alloh subhanahu va taolo bizga shunday bir eskartish, ogohlantirish beryapti qarindoshlar. Sen Alloh yo'lida deb bir chiqimni qilgan ekansa, bir yo'lga pul xarjlagan ekansa, hargizmi sen shu xarajatni bergan, shu pulni bergan kishilarga aziyat berish yoki minnat qilishdan saqla. Bularga aziyat, minnat qilma. Endi bu yerdagi minnat degan nima desa, biz birovlarga bir yaxshilik qilib bo'lgandan keyin qarshi tarafga o'zimizning uning ustida haqqimiz borlik ifodasini ko'rsatish. Masalan, texmi aniq so'z ifodalagan vaqtda men sana yaxshilik qildim-ku, unutib qoldingmi degandek, masalan, 4 kun bo'plam men qilgan ishni unutib qoldim-ku degandek, masalan, ma'o minnat deymiz. Yani iman, adab, axloqi bizga shuni buyuryapti qarindoshlar. Biz birovga qilgan yaxshiligimizni unutib ketishimiz kerak. Qat'iy. O kalımız bo'lmaslik kerak. O bizning zihnimizda hokim bo'lib olmaslik kerak. Sen bununla aldığın kadar manda yaxshilik qilgan. Sen onunla manda
qarshi tarafning bizning qilgan yaxshiligimizga qarata bizga yaxshilik bilan javob qaytarishi u boshqa masala. Ammo bugun ta'kidlayotganimiz yaxshilik qilguvchi o'zining zehnidan shu narsani chiqarib o'tish kerakki, men bunga yaxshilik qildim-ku deydigan bir narsani chiqarib o'tish kerak. Bu men, ya'ni minnat qilganlik bo'ladi. Ya'ni birovga bir yaxshilikni qilib bo'lgandan keyin men bunga yaxshilik qildim. Bu yaxshilikning qarshiligida menga bir ish qilishi kerak. Ya menga xushomat qilish kerak, gapimni anglash kerak degandek, qanday bo'lsin, qarshi tarafdan bir narsa talab qilishning o'zi bu minnat bo'ladi. Qarshi tarafga shuni bildirish bu minnat bo'ladi. Endi aziyat masalasiga kelsak, aziyat shu bizning qo'limizdan bir narsa olgan kishining qalbi qiriladigan, qalbiga jarohatlanadigan qalbi har qanday ish shuni olganlik tufaylidan aziyat bo'ladi. Masalan, biz birovlarga yaxshilik qilganligimizni o'zimizning bolalari, urug' tuqqanlariga bildirish. Bu orqali bizning bolalarimiz, urug' tuqqanlarimizdan qarshi tarafga bir kibrlik, masalan, bir mag'rurlik ifoda bo'lib qolsa, qarshi tarafninki qalbi jarohatlanadi. Biz oldingi soatlik darsimizda deb o'tdik qarindoshlar. Amaliyotda sening uningdan hech alohidliging yo'q. Sen o'xshash bir inson, o'xshash bir inson. Allah ikkinlarni boy qilib o'tib imkoniyatini to'liq yaralaydi. Jamiyatning tangfongligi uchun insoniy zihniyatninki tangfonligini saqlash uchun jamiyatda acizlarni yaratdi, kuchliklarni yaratdi, imkoniyati borlarni yaratdi, yo'qlarni yaratdi. Shu orqali insonning o'ziga ishinib qilishdan iborat bu zihniyatdagi masalaning o'rtaga chiqib insonning haddidan eshib ketmasligi uchun inson o'zining insonligini bilish, o'zining ojizligini bilish, o'zidagi kuch-quvvatning boshqalar tomonidan berilganligini bilish uchun normal jamiyatda boshqa bir ahvol bo'lishi kerak, boy bo'lishi kerak, kambag'al bo'lishi kerak. Bu jamiyatning tangfonligini ma'noqtini saqlaydi. Endi kambag'allar, qo'llikini yo'qlarning turmushi o'zining ehtiyojidan ortiq pul melvalarninki pul mollarini o'rtaq paylashish, ular bilan o'rtaqlashish orqali ma'ning turmush kafolatga ega bo'lish orqali ma tangfonlik ma'noqtidan saqlanadi. Alloh subhanahu va taoloning Qur'onda, Payg'ambar alayhisolamning hadislarda bizni favqulodda ko'p chiqim qilishga, boshqalarning beshini silashga, siyli rahmi qilishga, yaxshilik qilishga buyurishining sababi bu. Endi ahvol bu ekan. Sen birovga yaxshilik qilib, uningga o'zingning muskulini ko'rsatsang, masalan. Xuddi bir yaxshilik qilib, uning xo'jayiniga aylanib olsang, yoki uning qalbi jarohatlanadigan bir ahvollar bu qolsa, manada bizning qilgan ishlarimiz Alloh tomonidan qabul bo'lmay qoladi. Mushu bo'libmi kichik bolalar Allohningki mushu jamiyatdagi qonuniyatni tushunmaydigan kichik bolalar, masalan bizning bolalarimiz bo'ladi ya, bizning boshqalarga yaxshilik qilganligimizni bilsa, kichik bolaning tuyg'usida dadam paloniga ba'dug'i deydigan bir tuyg'u bo'lib, uning bolasini qashqa chiqib, "Sening dadam mening dadamdan pul oladi, yoki mening dadam sening dadamdan boqadi" degandek bir so'zlar bilan boshqalarning qalbiga azor beradigan ahvol. Shundan favqulodda qanday qilish kerak? Saqlanish kerak. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bu oyatda bizga shuni izohlayotdi qarindoshlar. Sen qilgan hech qanday bir yaxshilikingga aziyat yoki minnat qarshi tarafga buni demasliging kerak. Sen xolis yaxshilik qildiyotdi. Chunki sen qilgan yaxshilikingga minnat shuna qo'shilsa yoki aziyat qo'shilsa, u vaqtida sen yaxshilik qilish orqali uningdan yaxshilik kutayotgan odamdan yomonlik ko'rib qilishing mutlaq haqiqat. Chunki inson bo'lishlar, mayli kambag'al bo'lsin, boy bo'lsin, uning bir insonlik g'ururi bor. İnsanlıq şərifi var. Başqalardan yaxşılıqqa erişdim deb özünün insonlik g'ururining, insonlik sharafining yerga urilishini hech kim xolamaydi. Demak, buningdan yaxshilik qilish orqali agar uningdan minnat yoki aziyat bo'lib qolsa,
balki qarshi tarafdan yomon javob uchrab qolishi mumkin. Shomanda bir gap bor. Yaxshilikqa odamning yomonligidan qo'rq deydigan. Kishilarimiz odatda davomli mana bir qaqshashlarni anglaymiz kishilarimizning og'zidan. Falani shuncha yaxshilik qilsam, mening maydamga tepdi deydigan. Ya'ni mening yaxshiligimga tuzko'rlik qildi deydigan. Mashta ahvolning bo'lib qolmasligi uchun Allah subhanahu va taolo yaxshilikqa odamlarga bir prinsip belgilab qo'yadi. Chunki sen yaxshilik qilish orqali uning yaxshilik qilgan to'g'ri, ammo uningga minnat yoki aziyatni billa qilish orqali uning g'ururini yaga urding. Shuning bilan sen yaxshilik qilib javobi yomonlik bo'lib qoladi sana tabiiy. Endi ilgirki oyatda, ma 261-oyatda bizga favqulodda yaxshilik qilish, iqtisod sarf qilish, imkoniyatimizni boshqalar bilan o'rtoqlashish orqali bizning qalbimizdagi ochko'zlik, shaxsiyatchilik, manmanchilik kesilini Alloh subhanahu va taolo davolagan bo'lsa, ma oyatda shu xil ishdan keyin, ya'ni boshqalarga bir narsalarni berish, yaxshilik qilish, o'rtoqlashish, shu ishning ichida yuz beradigan xatoliklarning oldini olish uchun nima deyotdi? Qilgan ishlaringga minnat qilma. Qilgan ishlaringdan boshqalarning qalbi qirilmasin. Sen yaxshilik qildim deb turib boshqalarning qalbini jarohatlantirma. Ana ashta bo'lib qolganlarga qarang oyatning oxirisida ajruhum inda robbihim va la xawfun alayhim va la hum yahzanun. İlgirki oyatga qaytadan nazar tashlasak, har ishda diqqat qiling. Kelib chiqish ehtimoli bo'lgan savollarga javob beryapti. İlgirki oyatda chiqqan qil, hajla, paylash, o'rtoqlash dedi. Zehnimizga shunday bir savol paydo bo'ladiki, hajlarsa menga nima qoladi? Masalan, buningga javoban bir misol orqali bizning qalbimizni xotirjam qildiki, sening chiqim qilganing, sening hajligining yaga urug' solganga o'xshaydi. Sen bir tal urug' orqali necha yuz urug'ni qaytarib olsa, sen hajligan bir tiyin pulingni hassilab, necha yuz hassilab undan ortiq qaytarib olsa, bu ilgirki oyatdagi bizni pul hajlashga qiziqtirgan, chiqim qilishga qiziqtirgan, boshqalarning beshini silashni qiziqtirgan vaqtidagi bergan javob bo'lsa, endi ma oyatda bizni chiqim qilib, bunga hech qanday bir aziyat qilmanglar, minnat qilmanglar degandan keyin kishining galasiga keladi. Bekor qilamdim deydi. O qarshi tarafdan hech nima talab qilmasam, men insonchilikda biz bir narsa bergandan keyin qarshi taraf bizga xushomat qilish kerak, atrofimizda parvondak aylanish kerak, yiroqdan salom qilib kelish kerak. Masalan, bu bizning insoniy nafsoniyatimizninki vasvasalari. Undami qilma degandan keyin, uni orzu qilma, uni kutma sen. Qilgan chiqamdan Allohning rizoligini kutgandan keyin men nimaga erishma deydigan bir savol o'zimizda paydo bo'lsa, bir ko'nglimizga g'ilpal gap qilish. Buningga javoban Alloh subhanahu va taolo deydi-ki, lahum ajruhum inda robbihim va la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Bizning ajrimizni bizning atrofimizga biz yaxshilik qilayotgan ojiz insonlarga topshiradi. O insonlardan qanchalik bir narsa chiqmoqchi, bizning atrofimizdagi bizga o'xshash insondan bizga qanchalik javob qaytmoqchi. Aksi biz javobni hammaning egasi bo'lgan Alloh subhanahu va taolodan olishimiz kerak. Ma bizga nisbatan yetarli javob bo'ladi. Va biz bu orqali kelgusida bo'lib qilish ehtimoli vasvasini deb qilyotdi-ki, xudo qilsak baloqlarimizni qanday qilamiz? Bizning oilamizning ahvoli kelgusida qanday bo'lar? Bu hajlaversak biz nima hajlaymiz deydigan bir xil tuyg'uludi ya. Buni qarta la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Hech qanday qo'rqincha, hech qanday nim bo'lmaydi. Ensilash, beoramchilik bo'lmaydi. Chunki sen iqtisod hajlash orqali, yaxshilik qilish orqali hammaning egasi bo'lgan zotga o'zingni kafolatlantirding. Bizning kelgusi turmushimizni Allohning kafolatiga o'tkazdik biz bu orqali. Undan keyin Alloh hech kimni yada qo'ymaydi, hech kimning umidini yada qo'ymaydi.
Endi oyatda bizning diqqatimizni tortadigan bir nuqta bor. Mazmun jihatda sen yaxshilik qilib boshqalarga agar shu yaxshiligingga minnat qilib qolsang yoki shu yaxshiliging bilan ularning qalbi qiriladigan, qalbi jarohatlanadigan bir ahvol bo'lib qolsa, yaxshiligingning mutlaq aks ta'siriga uchraysan. Buni bilish kerak. Chunki boshqaning qalbini fath qilinmadan sen bu yaxshilik qilish orqali balki boshqaning qalbida o'zingga nisbatan bir o'chmanlik, sen bilan raqobatlashish tuyg'usi, hasad tuyg'usini paydo qilishga sabab bo'ldi. Chunki bayatni deganimizdek inson bo'lib bir sharafi bor, bir g'ururi bor. O'ylaydiki, bir xil o'zining sening qo'lingdan bir narsa elib, sening eg'izingdan egri gapni anglash, minnatga uchrash, aziyatga uchrash masalan atrofdan har xil orqali o'zining insoniy sharafini yoki urilganligini his qilib qolsa, o vaqtda seni o'zidan tang qilib qiladi. Sana o'chmanlik shu yerda boshlanadi. Bu bir nuqta. Lekin oyatda yana bir oyatning qurilmasida bizning diqqatimizni tortadigan bir nuqta. Ellezine yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Allah yolunda o'zining mol-mulklarini chiqim qiladigan kishilar deb bo'lib Thumma la yutbi'una ma anfaqu azan. Hech qanday bir minnat va aziyat qilmagan kishilar degan ikkinchi oyat bilan birinchi oyatni bog'lashda. Thumma degan arab tilidagi bir qo'shimcha bilan bog'lovchi bilan bog'lagan. Arab tili o'qiganlar buni tushunadi. Thumma bilan bog'langan ikki jumla mazmun jihatda uzun vaqtni ifodalaydi. Bu yerda Allah bu qo'shimchani akilish orqali bizga shuni bildirmoqchiki, sen yaxshilik qilgan odamga minnat qilmaslik, aziyat vermaslik shu yaxshilik qilgan vaqt bilan xos emas. Sen bir odamga yaxshilik qilding, bir odamga besh narsalading, mengu bu odamga aziyat vermaslik kerak. Shu tufaylidan. Bu odam shu tufaylidan qalbi faqat jarohatlanmaslik kerak. Onu eslatmaslik kerak. Necha 10 yildan keyin 10 yil ilgari sizlarga manda bir ishni qilib demaslik kerak. Allah uchun qil, sen mukofoting Allohdan sana keladi. Deganimizdek takror bir og'iz gapni qo'shsak, sen qilgan yaxshiligingga minnat yoki aziyat berish orqali sen yaxshilik qilish badiliga yomonlik uchraysan. Qarshi tarafdan mutlaq. Ammo sen yaxshilikni Allohning rizoligi uchun qilding. Bugun qilgan yaxshilikni shundaki unutib ketding. Ikkinchi o odamning ko'ziga mag'rurona qarab kulmading. O odamga eg'iz orqali minnat qilmading va boshqa har qanday yo'ldan o odamga aziyat bermading. Hamon kunlarning birida o odam tarafdan Allohning yaratgan sana bir narsa qiladi, qaytadi. Chunki oyatning oxirisida sening oladigan ajring ishonchlik bir zot tarafga qana qilindi, qayrildi. Ya'ni sening ajring ajruhum inda robbihim. Bizga hayotda Robbimizdan shaylik zot yo'q. Robbimizdan qodir zot yo'q. Biz nimdab o'zimizningki qilgan yaxshiligining ajrini odatdagi o'zimizga o'xshash insonlardan umid qilamiz. Allah bu yerda aytadiki, Robbining qashida aytadi. Yani kesin bir ifoda chiqadiki, sen aziyat qilsang, minnat qilsang, yo'q ajr. Sen bir narsaga erishamaysan. Nimishqa? Chunki birovga yaxshilik qilib turib, uningga aziyat bergan, minnat qilgan odamning ko'ziga shu bechora oldidagi nomurod ko'rinib qolgan gap. Ma bechora odamning Robbini unutib qolgan gap bu. Asli bir odam yaxshilik qilayotgan odam, chiqim qilayotgan odam, uning xarajini berayotgan odam, oldidagi shuning quldan binasi elayotgan bechora nomrodni tasavvur qilmay, shu nomrodning Robbini tasavvur qilish kerak. Shuni o'ylash kerakki, ma dunyoga o'zini boy qulni ne qayerga sunsi yetadigan imkoniyati to'liq holatda dunyoga kelganimi Allah. Oldidagi nomrod bechorani shu bechora holatda dunyoga kelganimi Allah.
O bayning bay bo'lishga kepillik qiluvchi zotmi Allah, o namurat kambag'alning rizqiga kepil zotmi Allah. Men buningga berayotgan vaqtida faqat Allahning buningga beradigan rizqini ado qilyapman, vakolatan beryapman deydigan bir tuyg'uda bo'lish kerak. Shu tuyg'uda bo'lgan vaqtda ne uningga aziyat qilmaydi yoki hech qanday bir minnatni qilmaydi. Biz salaf solihlarningki eg'izida bunday bir gapni anglaydik. Bir sadaqatni, bir yaxshilikni boshqalarning quliga qo'yishdan ilgari Allah'ның quliga qo'yamiz deydigan bir hikmatli so'zdan birisi bor. Masalan, Payg'ambar alayhisolamning qizi Fatima radhiyallohu anhaninki bir go'zal bir ish bor. Bir qatim bir tangidan birini surtib, paqirtib, maylab degandek chiroyli qilayotgan vaqtda boshqalar mush qotsa deb so'g'anda, men buni paqirtib, chiroyli qilib, bunda xushroq surkab, bunda go'zal bir holatga eqiyotman, chunki men buni sadaqat qilmoqchi. Sadaqat qiladigan narsani mashta qilamdi. Ya'ni buni tangi bo'lgandan keyin bir narsa keladi, unga basanlan bo'lmadimi degan vaqtida Payg'ambar alayhisolamning qizi Fatima radhiyallohu anha shunda bir hikmatli so'zni qilganki, men bilaman deydi. Men bilamanki, bu tanga shu kambag'alning quliga tushishdan ilgari Allohning iligigacha, Allohning quliga tushib davotdi. Ma tushunch bilan bo'lish kerak bu ishlar. Bunun ecri Allah'ның nazarida bo'ladi deb o'ylash kerak. Shunday bo'lgandan keyin asla biz yaxshilik qilgan odamdan mayli cho'ng mayli kichik bir narsa kutmasligimiz kerak. Hatto u odamning kul chiroyimizga kulib boqishni kutmasligimiz kerakki, ba'di unutib ketish kerak. Am bunun ijobiy ta'siri shu vaqtida u odamdan ko'riladi. O adam bizni yaxshi ko'radi, chunki Alloh bizni yaxshi ko'radi. Alloh mukofot yusidan kishilarning muhabbatini bizga rizq beradigan gap. Endi la xawfun alayhim va lahum yahsanun degan oyat bizga bunda bir vasvasini ishkina taqaydi. Bu oyatning darsning o asal ilgari deganimdek biz boshqalarga yaxshilik qilish urinayotgan vaqtimizda, yaxshilik yo'llariga minayotgan vaqtimizda bizga kuyinib yaxshilik qiladigan bir insonlar chiqadi. Mayli u kim bo'lsa, balki do'stimiz, balki uydagi ayol bola voqalarimiz va yoki kim bo'lsa, bizga kuyinib, sen bunda hajlar versan sana nima qoladi masalan. Kelgusiga nima qoladi, balani qanday o'qitsa, o bu degandek har xil bahona sababini ko'rsatib, bizning yaxshilik yo'llariga sarf qilishimizning oldini olmoqchi bo'ladi. Allah subhanahu wa ta'ala bunun cevabını davet ediyor ki la xawfun alayhim. Yani böyle demekçidek ki sen bunun kuyingendek şekilde bunun kelgüsü için baş qatırıvatkan şekilde nasihat qilg'uchi bilishing kerak ki bu qilgan chiqimlar orqali mamnun bo'lmaydi. Kelgüsü Allah'a topshirildi, bunun hammaga qodir zotga topshirildi. Şunlaşqa bununla hech qanday nima yo'q, qo'rqinchi yo'q. Valahum yahsanun ki hatta bi aram bo'ladigan hech ahvol bularni qanday qilmaydi, ta'sir qilmaydi bularga. İnsan o'zining qilgan chiqimlari orqali ko'ngil ozodligiga erishdi. Diqqat qilinglar. Valahum yahsanun ma'nosi shu. Ko'ngil ozodligiga erishdi. G'am, qayg'u uningga qanday qilmaydi, yaqinlashmaydi. İnsan hayatta işlarga davam erişkinge qaraydı. Şunu rizq deb o'ylaydi. Men bir narsa topsam, masalan, ya 100 ni topdim, 200 ni topdim. Buni rizq deb o'ylaydi. Amaliyotda insonninki erishadigan rizqlari turli bo'ladi. Birisi ko'ngil xo'shligi, ko'ngil ozodligi, xotirjamlik, xaflıqlarning bizdan qana qilishi, yo'qotilishi, bularning hammasi rizq amaliyotda. Biz chiqim qilish orqali bularning birisiga erishamiz. Ya hajlagan pullarimizning o'rni darhol to'ldiriladi. Bu insonning naq his qila oladigan, ko'radigan bir rizq. Yoki u olmagan taqdirda biz xotirjam, huzurli turmushimiz buzilmaydi. Ko'ryapmiz atrofimizda million iqtisodga ega kishilarningki xotirjamsizligini ko'ryapmiz. Yoki bizning toqatimizdan ortiq kelib qoladigan bir yuk va bir musibat bizdan dafi qilinadi.
Bunun özü bir rızık. Misalın alsa, benim aylık kirimim 2000 so'm deyli. Yeni bir dostum var, aylık kirimi 2000 so'm deyli. Men 2000 so'mlik aylık kirim bilan turmush kechirayotgan vaqtda favqulodda ya balam yoki atrofimdagi mening doiramdagi birisiga bir kasal yoki boshqa har xil falokat musibatli keldi. Bu aylık chiqimim 4-5 ming bo'lib ketdi. O'ylayman endi. Endi yeni bir dostum, yeni bir misal alaylik. Uning oylik kirimi 2000 so'm, o'xshash og'irdi yoki o'xshash bir ishga duch keldi, ammo az chiqim bilan. Masalan, necha 10 ko'ylak bir dori bilan bolasi saqib ketdi bir kasaldi. Mendagi menga kelgan o'zimning kirimidan ortiq bir chiqim aniq keldi. Mushuning o'zi bu uning bir nimasi, rizqi. Rizq degan davomli. Bir narsaga erishgan bilan bo'lmaydi, yo'qotmaslikmi ham bir rizq. Demak, rizq qilgan odam, chiqim qilgan odam, yaxshilik qilgan odam shularning birisiga erishadi. Ya qilgan xarjlagan pulining hassa o'rni darhol to'ldiriladi. Bu naq bizning his qila oladiganimiz. Yoki bizning beshimizga kelmakchi bo'lgan, bizning taqtimizning yuqori chiqimlarning oldi elinadi. Buning o'zi bir rizq. Turmush huzurimiz kapolatga bo'ladi. Buning o'zi bir rizq. Qalbimiz xotirjam, oilamizning hamma ishlari joyida bir xil turmush huzuri, qalb huzuri. Ularning hammasi rizq. Oyat shuni deydi-ki, qarindoshlar, sen yaxshilik qil, kelgusidan ansirma, la xavfun alayhim. Va lahum yahzanunki, san keladigan barliq musibatlar, xafalıqlar, ish-pushuklar kelmaydi. Ansirmaysiz da'votidir. Shunga bizning alaqi aramizda mana bir gap taqilib, sadiqa balalarning oldini oladi. Bekor chiqqan gap emas, mushu oyatdan chiqqan gap. Boshqalarga sadiqa qilish orqali, yaxshilik qilish orqali, chiqim qilish orqali bizning qalb huzurimiz saqlanadi, xotirjamligimiz saqlanadi, kelgusimiz kapolatga ega qiladi. Chunki xuddi ilk darsimizda degandek biz bir tal uruqni yaga silish orqali necha yuz uruqqa erishish maqsadida yaga silib shuna erishimiz ya, bir tal yaxshilikqa, bir yo'lga pul xaylash orqali, pul sarf qilish orqali biz o'zimizning kelgusini kapolatga olgan bo'lamiz, qarindoshlar. Kapolatga olgan bo'lamiz. Shunga Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadisida ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. Sen bir yerim xurma orqali bo'lsa-mu do'zaxdan saqlan. Maya qilgan vaqtda sadiqa, yaxshilik, boshqalar bilan o'zidagi imkoniyatni o'rtoqlashish, yaxshilik qilish dunyodagi yuqorida men deb kelgan bir muncha yaxshilikdan boshqa qiyomat kunisidagi do'zaxdan saqlanishning bir nimasi yo'li. Ana musha kelgan vaqtimizda qarindoshlar, chiqim qilish, pul xarjlash, bu orqali erishadigan mukofotlar, bu mukofotlarni zoya qilishninki yo'llari, ya'ni qanday ishni qilib qolsak zoya qilib qolamiz, qanday ishni saqlansak zoya qilishni saqlanamiz degandek. Bu bayon qilingan vaqtida atrofimizdagi iqtisodi yo'q, agar bo'lib qolsa ashta ajriga erishgisi bor kishilarning kallasida shuna savol keladi. Endi bizdagi iqtisodi yo'q odamlar qanday qilamiz? Ularning ajriga ehtiyoji bor. Kelgusidagi xotirjamlikka ehtiyoji bor ularning. Allah subhanahu wa ta'ala bununla cevap verip tüvendeki ayette 263. ayette qavlun ma'ruf ve mağfiretun hayrun min sadaqatin yetba'uha eden vallahu ganiyyun halim. Diş arqılı yeni bir yolunu içip bir vatıdı. Bayat bunu okuyan Resulullah'ın hadisi de mu. İttaqun nar velav bi shiqqi tamra. Bir yerim hurma arqılık bolsun dozaxdan saqlan deb bulup femen lem yecid bir xormoq çağlıq bir nərsini tapamağa adam fəbi kelimetin tayyibe yaxşı gəb bilən bolsumu sadiq qılsın davadı. Resulullah hadisdə ayət mi? Şu məzmundakı ayət. Ayətni təfsilatı ötüşdən ilgili bir tərcümə qoysam, yaxşı söz və başqalarını keçirim qılıb etiş, yaxşı iş, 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 yaxşı iş
aziyat aralashgan sadiqadan yaxshidir deydi. Boshqalarga yaxshilik qilding, aziyat berding, buningdan shunday gap yaxshi. Alloh subhanahu va taolo g'aniydir, hamdin bihojatdir va halimki Allah'ın o'ziga qilgan jinoyat xatoliklarni oldirab jazolamaydi. Endi bu oyatdagi yaxshi so'z degan nima? Qavlun ma'ruf. Qavlun ma'ruf degan qarshi tarafga yomon hisoblanmaydigan. Jamiyatda boshqalar inkor qilmaydigan har qanday bir so'z. Nima so'z? Qavlun ma'ruf. Ya'ni ma oyatning oldi keynidagi mazmunlar munosabati bilan izohlagan vaqtimizda oldinga ehtiyojli kishilar kelsa, sen onunla bir narsa bilinmagan taqdirdami chiroyli gap bilan yo'lga solishning o'zi qavlun ma'ruf. Oyatdagi qavlun ma'ruf shu. Chunki oyatda boshqalarga yaxshilik qilish babida kelyapmiz emasmi? Masalan deylik, bizning ahvolimizga qarab birov buningda chuqur pul bor yoki imkoniyati bor. Meningki hozirgi ehtiyojimga yordam qila oladi deb qarab bizni nishonlab keladi ba'zi kishilar. Nishonlab kelib biz bir narsa bermagan vaqtda balkim sal ching turishi mumkin. Hatto ba'zi chegaradan o'tib ba'zi gap so'zlarni qilishi mumkin. Ya'ni bizga og'ir keladigan. Shunday vaqtning o'zida imkoniyating olib qolsa, ilgirki oyatlarga o'xshash, oyatlar deyilganga o'xshash, buningga chiqim qilish kerak. Buning bir narsa berishing kerak. Aziyat emas. Agar bilinmagan taqdirdami, hatto u sana sal adabsizlik qilsa-mu masalan, haddan sal oshgan taqdirdami qana qilish kerak? Bunga yaxshi gap qilish kerak. Hatto bir narsa birib do'qilgandan chiroyli gap bilan qarshi tarafning qalbi qirilmagudek bir shaklda qaytarishing, bu sen bir narsa birib qattiq gap qilgandan bu yaxshi. Shunga bir narsa so'rab kelganlarga qattiq to'q qilish, mayli bering bab yoki bama. Hatto bir narsa birib to'q qilgandan, bir narsa birib uning aziyat bergandan, bir narsa bamay chiroylicha qaytarganimiz yaxshi. Chunki biz bir inson bo'lish sifatimiz bilan insonga o'xshash bir o'zimizga o'xshash bir insonga muomala qilyapmiz. Üstümüzde bizning egimiz var. Biz o'zimizga o'xshash insonga go'zal muomala qilish orqali Allohningki go'zal muomalasiga erishishni orzu qilamiz. Oyatda kelgandaki ala tuhibbuna ayyagfirallohu lakum. Sizlar kishilarning xatoligini o'tkazgan gap so'z har qancha jihatdagi kechirish orqali Allohning kechirimiga erishishni xohlaymizlar. Demak, hammalar Allohning bizni kechirishni xohlaymiz. Ve bizden başkalarımızı mı kechirishni xohlaymiz. Ana o'g'an degan Alloh bizni afv qilsa ekan, Alloh bizga go'zal muomala qilsa ekan degan yerda ben o'tirda, tabiiyki bizning üstümüzdeki büyük Rabbimizning kechirimini umid qilgan yerda o'zimizga o'xshash odatdagi bandan o'tirib bo'lgan aloqada cho'qim boshqalarni kechirishimiz kerak, boshqalarga go'zal so'zlarni qilishimiz kerak. Ma nuqtani oyatning oxirisidagi bir bilak alohida ta'kidlab mundaydi. Vallohu g'aniyyun. Esingda bo'lsin, Alloh hammadan behojat. Sening birishingga qarashliq emas. Sening qo'lingga qarab qolmadi. Chunki sendekini Alloh berdi. Senin aldığındaki şu biçaranı mı Allah şu biçara yarattı. Bu ikkileylendin ki rızkı Allah'ın üstüde sen bersen, Allah'ın ihtiyacı oğuluk için vermeyse, Allah halisi idi, senin amrat onu bayqıvet etti ve halim ki Allah'a karta hatalık ötkezgellerini Allah aldırıp cezatmaydı. Allah keçirim kılıdı. Allah'ın ağamcısı uzun demekçi. Anlağan dekin sen bir addi insan buluşup olan üzenge o'xshash insonga o'xshash. Xoliq mahluqqa bu qadar rahmat quvvat qo'yadi, bu qadar halimlik quvvat qo'yadi, bu qadar mehr shafqat quvvat qo'yadi. Sen o'zingga o'xshash bir insonga yaxshi muomala qilishing kerak. Bir narsa bersan, aziyat vermaslik kerak, minnat qilmaslik kerak. Bermagan taqdiringda go'zal so'zlar bilan qaytarishing kerak. Sura Muhammadda nayt bir İğri eskeretişten birisi var arkadaşlar. Sura Muhammed'ninki 37. ayeti.
Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Sizlar Allah yo'lida iqtisod sarf qilish, pul xayrlash, chiqim qilishga chaqirilyapsizlar. Pul faminkum may yabkhal, aranglarda baxillik qildiganlar bor. Kimki baxillik qilsa, o'ziga baxillik qiladi. Chunki inson bilish kerakki, qo'l elikidagi mol o'zining mulki emas. Alloh xalqqa vaqt tatib oladi uni. Vallohul g'ani, Alloh bihojat va antumul fuqaro. Sen o'zingni qancha boy deb hisobla, ammo sen nomrod. Chunki sen Allohning rahmatiga ehtiyojing bor. Agar bu shaklda yo'ldan chiqsang va inta tavallav ta'limotdan yuz o'rsang, berganni bermasang, yastabdil qawman ghayrakum. Alloh sizdan boshqa odamni almashtiradi. Bugun sizning qulog'ingiz satva, ayta nomrod bo'lsa, yashsaq ko'rimiz va ko'rdik tarixda qarab baqsaq, nurg'un misollari bor. Bugun podshoh, ayta mahbus. Bugun boy, ayta gadoy. Bu qonuniyatni tushunishing kerakki, sen vazifangni ijro qilmading, o'rningga chiqib boshqa odam almashadi. Thumma la yakunu amsalakum ki u almashqalar sizlarga o'xshash olmaydi. Qachonki inson o'zining ustiga tushgan vazifani ijro qilmadi, o'zining qilishga tegishli ishni ado qilmadi, tabiiy almashishini dunyoning qonuniyati. Sen bir yerda ishlasang, bir vazifang joyida ado qilmasang, almashishing aniq. Allah sana iqtisod ver degan gap, sening ustingga iqtisodga munosabatli bir vazifalarni ortdi degan gap. Ado qilmading, bu o'rindan sen tushib boshqa o'ringa olmishsan, aniq sening o'rningga boshqa odam keladi. Buni bilishing kerak deydi Alloh subhanahu va taolo. Endi undan keyingi oyatda 263-oyat oxirlashdi. Alloh subhanahu va taolo yana takror ilgirki mazmunlarni ta'kidlagan shaklda bizga bir eskartishlarni qanaqa o'tirdi. Davotida astag'firu billah ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Takror ta'kidlayotgan gapda kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Ey mu'minlar, sizlar qilgan yaxshiliklarni, sadiqalaringizni minnat va aziyat bilan bekor qilmanglar. Bu xil shaklda chiqim qilgan odam o'zi birdan yaxshilik qilib bo'lib, uningga aziyat vergan, minnat vergan odam kishilarga riyo qilib pul mollarini sarf qilgan odamga o'xshaydi. Ya'ni u Alloh uchun qilmadi u ishni, Alloh uchun Rasululloh qilmaydi. Allohga iymon aytmaydigan, oxiratga ishonmaydigan bunda odamga o'xshashadi. Ya'ni buning ajri yo'q demakchi. Aziyat vergan odamning, minnat qilgan odamning ajri yo'q. Buning misol Alloh misol orqali tushuntirib beradi. Bir silib tash vodavadi. Silib tashning ustida agar bir narsa qolmasa, hech kim qolmaydi emasmi? Ustida ozroq to'pi bor. Bunun qo'shunda yomg'ir tushdi, shu hech nima qolmay, qup-quruq tosh pati qolib qoldi. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasab qilgan ishlarni hech narsaga erishmaydi bunda insonlar. Vallohu la yahdil qawmal kafirin. Alloh kafir qavmni hidoyat qilmaydi. Men olgan misoldagi siliq tosh degan iboraga diqqat qilinglar. Tosh ozroq qo'tirib qolsa, buning qo'tirlarining orasida ancha-muncha tupi qolib qolishi mumkin. Tuproq har qancha yo'g'on taqdir, ammo silib tashib qolsa, ustida tuproq bo'lib qolsa, to'pachang. Shunda suv tushdi ustidan hech nima qolmaydi. Ya'ni boshqalarga sen bir yaxshilik qilding. Uningga aziyat qilding, uningga minnat qilding, mana shunga o'xshaysan. Bunda odam ikki ziyon tortadi qarindoshlar. Birisi hajlaydi, pul meli azlaydi, bu bir ziyon. Chunki bunda odamning pul melini Alloh to'liqlab bermaydi. Biz ilgirki oyatda dedik, to'liqlab turadigan pul mol Allohning rizoligi uchun hajlagan pul molni Alloh to'liqlab, buni to'liqlab bermaydi. Chunki bu yaxshilik qildi, keynidan aziyat qildi yoki minnat qildi, tugidi. Bu pul meli az dedi, boshqa emas. Bu bir ziyon. Ikkinchi ziyon bu hajlagan shu pulisning ajriga erishmaydi, savobga. Chunki Alloh subhanahu va taolo bu odamni riyo qilib
Boshqalar voy madam sehiy ekan, pul xarjlaydigan desin deb xarjlagan odamga o'xshatdi. Hammalar bilamiz, qiyomatda eng burun savol so'roqqa tortilib, do'zaxga kiradigan 3 kishi bor. Bu 3 kishining birisi shu iqtisodini riyo qilib xarjlagan odam. Hadis sharifda keldi. Bu hadis İmam Buxoriy, İmam Muslim rivoyat qilgan hadis, Hokim Buxoriy Muslimning sharhi bilan chiqqan hadis. Bu hadisda deydi, hadisdek uzun hadis, faqat bizga munosabatli kiritilgan so'zlaymiz. Shuna bir odam bo'lib, Alloh bu odamga har turli pul mol bergan deydi. Bu odam keltirildi qiyomat kunisi. Savol so'roq maydoniga. Bu odamga berilgan ne'mat, mol, mulklar bildirildi. Sağımızın başta mal, mülk berilgan. Şu iqtisodni, şu pulni nima ish qilding deb so'rasa bu odam, men o'zlari yaxshi ko'radigan qanday o'rin bo'lsa hammada xarjladim deydi. Allah yaxshi ko'radigan bütün o'rinlarga sarf qildi. Allah deydi-ki, yolg'on aytdi. Sen faqat boshqalar sehiy ekan desin deb xarjlading, deyilib bo'ldi deb buyruq bu odamning yuzicha do'zaxga tashlanganligi mazmun hadisdan chiqdi. Esingizda bo'lsinki, inson bir pulni xarjlab keyin Allah mening rizqimni kam qilmadi. Men shuncha pul xarjlab tursam, deyish pek ig'ir xatolik. Chunki Allah bu orqali bizni sinishi mumkin. Sen pullarni xarjlading, pullarning kengaydi, ozladi. Chunki inson sadiqini, yaxshilik yo'llarga pul sarf qilishni faqat pullarining ko'payishi uchun qilmaslik kerak. Allohning rizoligi uchun qilish kerak. An mukofot yusidan biz bayatın deganimizdek, ya o odamninki xarjlagan pullarining o'rni to'ldirib beriladi. U olmagan taqdirda keladigan balo musibatlardan saqlanadi. Yoki o odamning qalb huzuri, turmush huzuri saqlanib, xotirjamlik ato qilinadi. Yoki oxiratga qoldiriladi. İnson mu'min bo'lib bilan mush nuqtalarning hammasini o'ylash kerakki, davomli pul shuna xarjlasam pulum kengaydi. Bugun mancha pul xarjlatdim, ertasi to'liqlandi. Bugun mani qildim, manda foyda oldu. Bu mantiqiy chiqib qolmaslik. Allah insonga dunyoda berishi mumkin, bu fani dunyoda yoki mangulik oxiratga ib qilishi mumkin, u intayin yaxshi. Endi masala ashta olgan ekan, oyatda mushu keltirilgan misol bakroq bizga ta'sir qiladi qarindoshlar. Birisi yaxshilik yo'llariga pul xarjlab, buningga aziyat qilgan, minnat qilgan odamlarni Alloh riyoxorga o'xshatdi. Biz deganimizdek bayatdan hadisda kelgandek riyoxor hech nimaga erisholmaydi. Chunki inson mantiqisidami har qanday odam o'zi qilgan ishning ajrini shu ishni qilgan niyat maqsadga qarab oladi. Masalan, men bir ishni Mamitaxun uchun qilib, Mamitaxundan buning ajrini olmayman. Mening haqqini bering desam, men qilmadingiz deydi. Bu bir normal mantiqa. Aynı şekilde qilayotgan amal ibodatlarimizga tushadi shu mantiqa. Sen bir amal ibodatni, bir chiqimni, bir pulni, bir yaxshilik yo'llarini Alloh uchun qilsang, Allohning ustida sana buning ajrini beradi. Allohning ustida bu bor. Ama sen onu boshqalar uchun qilsang, voy boshqalar qari ekan deb Qur'onni o'qisang, voy olim ekan deb o'zingning ilmini o'rtaga qo'ysang, voy ma'o sehiy ekan deb pullarini xarjlasang, voy ma'o qattiq qahramon ekan deb jihad maydonlariga kirsang, sen u ajrni faqat izdiga yerdan olasanki, haqsini shunda deydi. Olim ekan deydi, qari ekan deydi, voy mujohid qattiq botir ekan deydi, voy sehiy ekan deydi. Undan başqası yo'q. Chunki sen shuni deb qilding, ajrini olib bo'lding. Deb bo'ldi haq. Endi Allohdan boshqasini talab qilish haqqing bo'lmaydi. Bu bir mantiqa, bu bir. Ikkinchisi, endi shuna qilib qolamo deydigan bir tuyg'u muzuludda. Endi bu yaxshilikni qilgandan keyin, har qancha boshqalarga qilsaqmish qilib ish qildik, bir qilib qolamo degan tuyg'uga qarata Alloh subhanahu va taolo misol orqali buni butunlay yo'q qildi. Dedi ki, üstüde çang tuzağın var,
bir siliq toshga o'xshaydi. Ustidan shunday yomg'ir tushsa, shunday suv tushsa, hech nima qolmaydi. Demak, sen hech qanday ajrga erishamaysan. Taxmin ta'kidlab oyatning eng oxirisida la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ular qilgan ishdan hech narsaga erishamaydi. Kisb debdi Alloh subhanahu va taolo. Shunga mush nuqtalar bizga alohida ta'sir qilish kerak. Masalani aniq tushunishimiz kerak. Masalaning xarakterini bilishimiz kerak. Qilayotgan ishlarimizda o'zimizning mavqeini, yo'lini, niyatlarimizni to'g'rilashimiz to'g'ri keladi. Undan keyin qarindoshlar 265-oyatda mushning davomi bor. Bu oyatni qisqa chunki biz bu haqda mushtarisning 5-ni so'zlayapmiz. Mazmun shu ochqa sizlar oxirlashdi. Hamda o'zining pul mollarini hozirgi aziyat, minnat, riyo ma shaklda qilgan kishilarning qarshisida, tam ta'tirusida, ya'ni o'zining pul mollarini Allohning rizoligi uchun qilgan bu kishilarning ahvoliga kelsak, Alloh subhanahu va taolo da'vat etadi: "Va masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah va tathbitan min anfusihim كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير." Yani tercümesi bunun. Özünün pul mallarını yaxşılıq yollarına Allah'ın rızalıqını izlep ve üzünü mustahkemlep, yani üzünü tutuveliş üçün, həvəsinin kendine girmeslik üçün, şəhvətinin kendine girmeslik üçün xərcləyən kişilər bir dönlükdəki bağının misalı oxşaydı. Bu bağqa yağmur yağsa meyvesi həssə-həssələr buludu. Yağmur yağmasa şəbnəmmo bu bağının meyvəsininki üzlüksüz husul bir işiga yeterlik. Ana bununğa oxşaydı da. Savtırıqda kelimiz bu təfsilatqa. Allah sizlər qılayotgan işlərini görüb durdu. Həm də Allah'ın rızalığını közledi, yaxşılıq yollarına pul sərf qilish deganlik riyani butunlay bu daradan chiqarib etdi. Bu birisi. Bu aytdanki riyo qilib yaxşılıq yollarına pul xərclagan odamlarni bu yerdan chiqarib etdi. Bu bir. İkincisi oyatdagi tasbitan min anfusihim degan bir riyo var. Yani üzünü mustahkamlash, üzünü besivelish degandek ma'noda taxminan tushundirsak, insonda nefsani bir heves var. İnsanın vücudunda imani bir nefs var. Yani iki xil fikir var insanın vücudunda kuraş kıladigan. Nefs, şehvani nefs insanı devamlı toplaş, taqatmaslık, həcləməslik, bəyməslik bununla buyuruydu. İnsanla qorxutudu kelgüsüdür. Anı qılsan mavqanda oludu deydi. Ama iman onun əksiga buyuruydu. Əmdi kişi Allah'ın rızalığını gözləb, özünün şəhvani nəfsini pəskə düşürüb, imani nəfsini, şəhvani nəfsini üstüge qoyub, özünü müstəhkəmləsə, özünü muqimləsə, yani özünün Allah yolu üçün pul xərcləydiganlığını isbatlısa, ma ayet təsvirlənən təsbitən min anfusihim degan məzmundan. Endi maşda halətə kelgan insan pul mallarını, o'zidagi bor imkoniyatlarini Allah yolida, Allah'ın rızalығы üçün qana qilgan, sarf qilgan va o'zini mujtahid mutlaq kontrol qilgan, shahvani nafslarini yig'ib, imani nafsini g'olib qilgan inson uzluksiz mahsuloti uzlib qolmaydigan, husul üzülüp qalmaydigan bir baqqa o'xshaydi. Nimishqa men bu uzluksiz mahsulot üzülüp qalmaydigan, husul üzülüp qalmaydigan deyman? Chunki oyat bizga bir misol keldi. Misol bek güzel misol oldu. Bir bağning misolini keldi, ham o'ylab bilamiz. Bağning nima keldi? Normal bağdımidi. Bir döngdiki bağdida. Musha diqqatimizni tortadigan bir nuqta bor. Tuzlanlik, dönglük, zimindagi o'xshamagan bir farqli shakllar. Tuzlanlikdagi bağ bilan dönglükdagi bağning bir farqi bor. Tuzlanliklarda ko'pincha vaqtda bir suqatlama bo'lishi mumkin, tepilib qoladi ba'zi vaqtlarda. Bu yerdagi bağlarning
ba'zi ahvollarda su qatlamiga udul kelib qolgan vaqtida su qatlamining ta'sirida yıldızlarınınki uzuqluq sümürüp daraxtlarni, mevlik daraxtlarni uzuqluq bilan ta'minlashiga ta'sir uchraydigan bir ahvol bor. Tuzdanliklardagi bog'larda bo'lgan ahvollar tepilish ehtimoli bo'lgan. Ammo do'nglikdagi bog'larning tuzdanlikdagi bog'dagi o'xshash u xil ahvol yo'q. Yani, su qatlami bo'lmaydi do'nglikda, tuzdanlikka o'xshash. Daraxtlarninki uzuqluq yıldızdan sümürüşügimi anıga o'xshash ta'sir olmaydi. Tuzdanlikdagi bog'larda anda ahvol bo'lib qolsa, shu yupriqlari sag'rab, oxirida daraxtlar qurib ketadigan ahvol bo'lib qoladi. Yani bu nokta döngdeki bağ degini bu. Allah'ınki. Döngdeki bağ degini kurulmaz bağ degan bir ifade. Yani bayatın o'xshash tuzdanlikdagi bo'lib qilish ehtimoli bo'lgan ahvol buningda bo'lmaydi. Bu bağninki asosan menga qurib ketmaydiganligining bir ifodasi. Endi bu bağ aşta bir güzel sharoitda, davomli uzuqluq sümrəlaydigan bir holatda bağning umumiy sharoiti. Bunun su üstüdün şunda yağmur düşse. Bu həsləpməyib durdu. Çünki bu bağının altı haleti intayın sağlam. Daraxtning meyve birişiga to'sqinlik qiladigan hech qanday bir ahvol yo'q asti tarafda. Üstüdün yağmur düştü, yo'pirmoqlar hammasi yuyuldi. Hammalar bilamiz, yo'pirmoq, daraxtning yo'pirmoqi bir meyvelik daraxtga nisbatan, yoki odatdagi daraxtlarga nisbatan insondagi o'pkaning xizmatini o'taydi. O'pka nafaslanish orqali insonni oksigen bilan ta'minlaydi. Daraxtning yo'pirmoqi shu daraxtni oksigen bilan ta'minlaydigini shu. Yağmur tushdi, daraxtning yo'pirmoqlari yuyuldi. Shuni bilan o o'zining rolini texmo yaxshi o'ynaydi, xizmatini texmo yaxshi ado qiladi. Daraxtga kerakli bo'lgan oksigenlar, yıldızdan alıngan uzuqlar sağlam çünkü bu do'nglikdagi bir bog'. Shuni bilan bu bog' haslab meyve berishi mumkin. Hatto yağmur tushmagan taqdirdami? Diqqat qiling, oxirida agar yağmur tushmasa degan gap, yağmur yog'magan taqdirda bu bog'ningki altı nimasi, qurilmasi yaxshi bo'lg'achqa, do'ngda bo'lg'achqa, bog'ning zararlik bir sharoiti yo'q bo'lg'achqa bir shabnamga chog'lab, eng oddiy bir energiya manbai masalan, energiya manbasi buning deydi, mevasini o'xshash biridir. Ya'ni bu shuni demakchiki, qardoshlar. Allohning rizoligi uchun chiqim qilgan kishi qanday holatda sog'lom inson bo'ladi. Ya'ni o'zining shahvani, havas nafsini bosgan bo'ladi, chunki u inson o'zini yengolmay turib, ya'ni o'g'in pul chiqara olmaydi. Bizning bir gapimiz bor ya, pulning bir uchi yurakda, bir uchi bilakda deydigan. O anda oson pul chiqmaydigan yo'qdir. Bu o'zini bir yangda avval. Ondan keyin buni Allohning rizoligi uchun xarjladi. Hech qanday odam uchun riyo qilmadi. Yuqorqi riyoga Allohningki uchraydigan oqibatlarga uchramaydi. Undan keyin bu inson xuddi biz bayatni tasvirlagan bog'ga o'xshash yağmur yağsımı, meyve beradigan, yağmasımı şebnemning o'zi yetarlik. Buni uzuqlarni ta'minlaydigan, suv bilan ta'minlaydigan sog'lom bir bog'ga o'xshaydi-ki, buning mevasi mangudan uzilib qolmaydi. Alloh subhanahu va taolo hammalarni shu xil iymon bilan zinatlasin, shu xil axloq bilan zinatlasin. Bizga o'zimizdagi bor imkoniyatlarni baxillik qilmasdan, ochko'zlik qilmasdan boshqa bilan paylasha oladigan bir holatni ato qilsin. Bugungi darsimiz mush yerda to'xtadi. Inshaalloh kelasi soatlik darsni Allah nasip qilsa 266-oyatdan davom qilamiz. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.